alishib alishib degani nima degani deb o'zim ham qiynalib yurardim. Hamma mashinalarda shunaqa brend yopishtirilib turardi. Oxiri Batga ham yetib keldik. Xudo xolasa videolar chiroyli qilib beramiz. Eng asosiysi hunarmand aka-ukalarimiz uchun barcha aksessuarlar chetdan xarid qilsalaring bo'lar ekan. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? Charchamayapsiz. Xudo xolasa ustalarimizga, endi boshlayotgan kasbchi aka-ukalarimizga va boshlaganlarga hamma narsa bor ekanda aka. Kasbchiligi ketadigan hamma narsamiz bor. Xudo xolasa kelaverasizlar. Manzilimiz Marg'ilon shahar, O'qchi. O'qchi shorahasi bu tomonimizda, Lenin tomonidan kelish bu tomonimizda. Aha. Kelaveramiz. Endi ichkariga bir qatar kiraveramiz. Xo'p, bu tomonda nimalar bor aka? Bu tomonda oyoq kiyimi ketadi, yo stirkasi ketadi, yo kardonlar, paralonli, balonli, har xili bor. Granitlarimiz ham bu tomonda kelaverasiz. Xo'p, do'stlar, bugun juma kuni xorda qilishadi. Ishchilar yo'qligidan foydalanib, xotirjam video olyapsiz. Mana ichkariga kiraveramiz. Qani, bismillah. Xo'p. Mana o'zlaring bitta assortimentga baho berasizlar. Assortiment xudo xolasa juda ham katta. Xo'p, aka, obshi qancha assortimentimiz bor? Xo'p, obshi 2000 xilga yaqin narsalarimiz bor. Kasbchiligiga ishlaydigan hamma narsamiz bor, xudo xolasa. Barcha yangi boshlagan, eski boshlagan kasblarimiz ishlar bitadi. Chiroyli qilib berdinglar. Kelishaveradi, xudo xolasa. Xo'p, aka, padojdan boshlaydigan bo'lsak, padojlarimiz har hafta 4 xil, 5 xil yangilik chiqadi. Asosiy o'zi 10 xildan oshiq chiqadi. Chosiblar bilan iminno ham ishlaymiz. Ko'pi batta qo'yilmaydi vitrinaga. Xo'p, yoqqanini xarid qilishlar ham mumkin. Bemalol o'zi asli bu 200 xildan oshiq assortimentimiz bor bu tomonimizda. Xo'p, aka qarang, kattalarnikimi, kichkinalarnikimi farqi yo'q. Barcha turdagi razmerlar qilib beramiz. Barcha turdagi razmer qilib beramiz. Xudo xolasa, zakazga ham qilinaveradi. Rangini o'zgartirish kerak bo'lsa, rangini ham o'zgartirib qilib beraveramiz. Aka, nech puldan boshlab nech pulgacha bor? Xo'p, padojlarimiz quyma deyiladi, u 3000 so'mdan 10000 so'mgacha. Polvertallarimiz 20000 dan 30000 so'mgacha. 15 millik xonalari ham chiqadi. Xo'p, mana do'stlar, ko'ryapsizlar, assortimentda bitta erkaklarniki ham, ayollarniki ham va yosh bolalarniki ham bemalol zakazga qilib berilaverar ekan. Xo'p, videoda boshida aytib qo'yadigan bo'lsak, undan tashqari barcha turdagi uskunalar, stanoylari bor ekan. Video davomida qo'yamiz. Uslugiyaga ham ishlashaverar ekan. Xolasalaring chetdan materialni olib, narsalar olsalaringlar ham qilib berilaverar ekan. Agar o'zlaringiz narsalaringni olib kelib bersalaringlar ham chiroyli qilib ish bitirilaverar ekan. Xolasa zo'r bo'ladi. Mana assortimentni ko'rib turibsizlar. Padojlarni mana bir qator ko'rsatib qo'yamiz. Mana ko'rsalaring bo'ladi mana. Bu ham sifatiga, rangiga qarab o'zgarib boraverar ekan. Albatta, rangi sifatiga qarab o'zgaraveradi. Sifati качественный, xudo xolasa. Xizolat qilib qo'ymaydi. Xo'p, faqat juma kunidan qolgan kunlar ish bo'ladi. Qolgan kuni ish, shomgacha ish. Ertalab 8:00 ochiladi ekan. Xo'p, endi aka, mana O'zbekiston qolgan joylardan ham aloqaga chiqib qolsa, mabodo kelishadigan bo'lsa, shu yerda sizni Telegram lichkalaringni qoldiraman, kanallaringni. Xo'p, lakassa bor, o'sha orqali kelib, shu yerdan katta obyomda olib ketsa, ancha arzon qilib berasiz aka. Shunaqa aka. Donaga ham, optimga ham qilib beraman. Dona narximiz ham bor, optimga ancha arzon bo'ladi. I o'zlari kelib yurib, ovora bo'lib, yo'l kira sarflab yurmaydiysa, dastavka ham qilib yetkazib beramiz. Ha, demak, aniq razmerlari, rasmlari hamma narsa aniq bo'lsa, dastavka qilib yetkazib beramiz, ishonchli. Xudo xolasa, xolasa pochtadan, xolasa ko'cha mashinalaridan beraveramiz. Yetkazib beraveramiz. Albatta. Kimdan tashqari aka, padojlarda ham kining xohishiga qarab dizayn qilib, o'zlaringiz chiroyli qilib qo'yib beraverasizmi? Dizaynerimiz bor. Qoliplari hammasi o'zimizda chiqadi. Xitoyda chiqariladigan padojlar qolipi ham o'zimizda chiqadi. Xudo xolasa kelishaveradi. Qiberilaveradi. Qiberilaveradi. Bu tomonga o'tadigan bo'lsak, xo'p, aka, kilaylar nech puldan boshlanib, nech pulgacha ketaveradi? Kilaylar aka 20000 so'mdan 70000 so'mgacha. Xo'p, buni endi turlari ham bor-da. Betlikda, betlik yuradigani bor, padojga yopishtiriladigani bor. Hammasi o'zi tushungan odamlar, tushunmagan odamlar kelsa tushuntirib beraveramiz. Xudo xolasa narxlarni xijolat qilmaydi. Chiroyli qilib beraveradi. Bular kattaroq bachoyda zarar bo'lsa, alishib o'zimizning brendimizda turkiyan kilaylar ham chiqarilgan. Xudo xolasa sifatiga javob beramiz. Demak, sizlarga alohida brend qilib chiroyli qilib berilgan. Bu katta obyom olingan hisobiga. Demak, sizlardan ham olib ketib foydalanib, misol bizni Toshkent, Samarqand, 12 viloyatdan kuzatayotganlar sizlardan olib ham sotib foydalansa bo'ladi, beramiz aka, do'konlarga ancha arzon qilib beramiz. Xo'p, bu qatorlarimiz qanaqa? Idishlarda ham noyobidan, chiroylisidan qo'yib qo'yishlar. Oyoq kiyimni ust qismiga ishlaydigan broshkalar. Bular temirliklari, u tomonda yelimliklari, yana maydaroqlari bor, yana ham narigi tomonlarda. Aha, bular nimaga qarab ketaveradi? Turiga qarab narxlari o'zgarib turadi. Narxlari o'ziga qarab o'zgaraveradi aka. Bir qator ko'rinishlari har xil. Do'stlar, barcha turdagi bor ekan. Eng asosiysi keladigan bo'lsangiz, ish bitar ekan. Xo'p, o'zi bir qator bakka ko'rdim, hamma yoqda aylanib chiqdim.
hamma narsani imkon qadar olib kelib qo'yishgan ekan, nimaga shu ustalar qiynalmasin, boshqa joylarga borib oqtarib qiynalib yurmasin deb, shu yerda o'zidan ish bitib ketsa shu tomonlari yaxshi ekan. Undan tashqari mana bu qatorimizda multfilm qahramonlari ham bo'lar ekan. Bularni ham o'zlari quyishar ekan, stanoylarini ko'rdim. Ranglarini ham har xil qilib bemalol tanlasalar ham bo'lar ekan. Biser deganlarga tepasiga biserlar deylar ekan. Mana hamma narsa chiroyli qilib berilar ekan. Mana ko'rsalar ham bo'lar, kiloga ham donaga ham chiroyli qilib berilar ekan. Xo'p, endi aka bu tomonga o'tadigan bo'lsak, materiallar qanaqa endi aka? Xo'p, karafanlarimiz ham turi 30 40 dan oshiq. Endi har birini ular ranglari ham bor. Xudo xolasa, xo'p, ishlab chiqarishlar hamma olyapti. Ko'rsang, chiroyli qilib berlar. Hali narxlari baland emas atrofdan. Misol aka, undan tashqari o'zlaringdan ham oyoq kiyimlar chiqar ekan o'zlari. Ha, shunaqa aka. Barcha turda sezonga qarab razmerlari, xudo xolasa 7 yoshdan 70 yoshgacha bor. Sezonni chiqarilaveradi, yozda yozga, qishda qishga, kuzda kuzga aka. Xo'p. Alshib oyoq kiyimlarga alohida to'xtalamiz. Men zavodlarni ko'rib chiqdim. Juda katta zavod ekan. Xudo xolasa hamma oyoq kiyimni ko'rdim. Assortiment bor ekan. Xudo xolasa bularga alohida to'xtalamiz. Buni ham optimga chiroyli qilib qilib berishadi. Olib sotib foydalansalar ham bo'ladi. Asosiy patta do'konimiz o'sha kosibchilikka ishlaydigan hamma mahsulot, hattoki iyna ipigacha olib kelib qo'yganmiz. Iplar nech puldan boshlab nech pulgacha bo'ladi? Iplar aka eng arzoni 7000 so'm. Undan boshlab ketaveradi. Bir 50 minggacha bor. Yuqoriga qarab ketaveradi. Ketaveradi. Mana do'stlar, brendni ko'pchilik o'zi ko'radi, o'zi brendni ham o'zi chiroyli qilib emblemalar chiqarib qo'yishgan. Shu brendni ko'radigan bo'lsangiz, shu brend ostida oyoq kiyim yo birata narsa xarid qiladigan bo'lsangiz, bilingki, yaxshi narsa, sifatli narsa bo'ladi. Xo'p, endi biz keyingi bo'limlarga o'tamiz. Xizmat ko'rsatish bo'limlariga o'tadigan bo'lsak, ulardan ham bir qisqacha videolar tayyorlab o'tamiz. Ketdik bo'lmasa. Do'stlar, mana tikuv mashinalariga kirdik. Xudo xolasa, aka yangi boshlaganlarga tikuv mashinani yangisidan ham va eski rabochiylardan ham qilib berilar ekan. Shunaqa aka, mashinalarimiz yangilari ham bor, rabochiylari ham bor. Xo'p, bizda faqat yangi bas. Endi qarang. Xo'p, eskisini olib kelib, yangisini olib ketadigan odamlar ko'p. Eskisini nimadir bo'lsa-ki sotadi-ku. Uni boshqatdan biz ustalarimiz sachib, yangidan terishadi. Birorta joyini alishtirish kerak bo'lsa, hatto yangidaqa yangidan ham zo'r qilib qo'yishadi. Ishlatganlar xullas arzonga olib turib, xullas baraka topishadi ko'pchilik. Ishlatganlar foyda qiladi. Mabodo endi bo'lmaydigan bo'lsa, u mashinadan zakazga ham olib keltirib beraverasiz. Zakazga ham olib keltirib beramiz. Imkon boricha yangi chiqqanlar hammasini olib kelamiz. Eng asosiysi hamma zapchaslar bor ekan aka. Shunaqa zapchaslarimiz hamma turi bor. Xohlasa mashinalarga ketadigan ustalarimiz ham bor. O'zlari zapchasini qo'ygan erinishsa, shotaroq joyi buzilgan bo'lsa, ustalarimiz bor, olib kelib tuzatirsa ham bo'ladi. Xo'p, endi aka qaysi bo'limga o'tamiz? Yana qanaqa xizmatlar bor sizlarda? Xo'p, bizda keyingi xizmatlarga o'tamiz. Oyoq kiyimga o'sha ketadigan mayda-chuyda qolgan narsalarimiz. Xo'p, aka bu qanaqa xizmatlar endi? Xo'p, bu lazer stanoy, aka. Oyoq kiyimlar betliklari kesiladi. Podojiga o'ragan lentalari kesiladi, aka. A, bu stanoylar maxsus. Maxsus aka. Birga bir qilib beradi, rasmiy. Birga bir qilib beradi, rasmiy. Voy maladiz. So'nggi texnologiyalar bor ekanda sizlarda? Bundan ham so'nggisi bor aka. Hozir yangi tevadan uradigani chiqqan, o'shlari bor aka. Xo'p, bu ham o'sha betlikda astarli tomoni, ichki tomoni aka. Mashina holatda qilib beradi. Mashina holatda qilib beriladi aka. O'ta tekis mana. Ko'rsalar ham bo'ladi. Akkuratni chiqar ekan, chiroyli. Zo'r. Mana ishlashini ko'rsalar ham bo'ladi. Bu uni ham chiroyli qilib qilib beradi. Standartlarimiz kompyuterda shu yerda o'zimizda tayyorlanadi. Ha, bu ham uslugaga kelishilaveradi. Uslugaga kelishilaveradi aka. Agar o'zlari material olib kelsa ham qilib beraverasizlar. Yo'q desa, material do'konimizda bor, bemalol tanlab olib chiqib beraveradi. Albatta aka. Zo'r ekan. Xo'p, endi mana ichkari tomonda ham bor ekan. Xudo xolasa, akamiz chiroyli qilib tayyorlayaptilar, mana qilyaptilar. Keyingi nimamiz? Xo'p, asosiy batta nima qilinadi? Xo'p, bu ham lazer stanoy. Bu tevadan uradigani. Ibrohimjon. Qanaqa oyoq kiyim? Kovushka. Ha, bo'ldi, kovushka ekan. Mana. Qani? Ko'ramiz. Ketdi mana. Mashalloh. Bo'ldi aka. Tayyor. O'ta chiroyli chiqdi, uni guldi qaranglar. Narigisini bo'lmagan bitta ko'rsatingda aka. Bo'lmagan holati, bo'lgan holati. Qaranglar, shu oddiy gullar qancha ochib beryapti. Bu ham sotuvga ancha foydasi bor ekan. Zo'r aka. Xo'p, bunaqa uslugamiz ham bor. Shunaqa. Xo'p, bundan keyin yana uslugalarimiz bor, ularni ham tanishtirib o'tamiz.
Xo'p, aka bu qanaqa xizmatimiz? Xo'p, bu nakat deyiladi, aka. Ana lazerda tevas teshilganda ko'rdingizmi? Kuyganga o'xshadi. Bir xil kelar, o'sha kuyganga o'xshamasin desa, bunda teshiladi, lekin kuymaydi, mana. Mash holatda. Kuymagan holatda bo'ladi. Necha xil bo'ladi endi? Buni aka 100 xilga yaqin turi bor. Gullari har xil, teshiladigan yo teshilmaydigani bor. Aka bu uskunamiz vazifasi nima endi? Xo'p, charafallarga balon, kartonga ham balon narsa yopishtirgan aka, mana ko'ring. Xo'p, hozir siz tushunsangiz uni aka. O'zi karafallarga bir tomoniga material yopishgan bo'ladi. Buni ikkinchi tomoniga narsa yopishtirish kerak bo'lsa, materialni materialiga, kartonga, karafallar bir-biriga yopishtirsa bo'ladi. Yopishtirib beriladi. Shuna xizmatlar ham bor. Mabodo o'zlarim narsalarni olib kelsang, qilib beraverasiz, bo'lmasam do'konlardan xarid qilib, chetdan ham bir yo'li qilib beriladi. Albatta, aka. Ustanovigimiz vazifasi nima aka? Ustanovigimiz vazifasi aka, xo'p, lenta kesib beradi aka. Butun karafanni aytgan razmeringizda aka, kesib lenta qilib beradi aka. Bu tomonlarimiz. Xo'p, bu tomonimizda kiroy xizmatimiz. O'sha pachka-pachka qilinadi, o'zini razmeriga. Xo'p, har birta padojga tushadigan turi bor buni ham. Xudo xolasa o'zimizdagi padojlar hammasiga bor. Ha, demak bular ham egalariga zakaz qilitsa yomonsam tayyorlar ham bo'ladi. Qadoji bilan qo'shib olishadi ko'pchilik. I alohida o'zini so'raganlar ham bo'ladi. Yetkizib ham beramiz kelishgan holatda. Xudo xolasa kelib xarid qilishlar mumkin. Bu tomon xizmatimiz. Bu tomon xuddi shuni uradigan stanoy aka. Kiroy xizmatimiz, stanoy. Demak, shuna xizmatlar bor. Xudo xolasa kimga zarur bo'ladigan bo'lsa, aloqaga chiqsa, chiroyli qilib qilib beraveradi. Aka, yana qanaqa xizmatlarimiz bor? Xo'p, ushbu mana shu toshlarimiz, listlik o'zlarimiz aka, oyoq kiyim betligiga yopishtiriladi. Buni yopishtirib berish xizmatimiz ham qo'limizda bizda. Ha, demak bor. Xudo xolasa bunaqa yopishtirib berishlarda ham chiroyli qilib beriladi. Assortimentlar ko'p ekan, assortimentlar kichikli, dizayn gullariga qarab ketaverar ekan. Xo'p, do'stlar, mana sizlarga qo'ldan kelgancha ma'lumotlar berib o'tdik. Xato kamchiliklar bo'lsa uzr so'rab qolamiz. Bemalol kelaverasizlar, donaga ham, optimga ham chiroyli qilib qilib beriladi. Xo'p, Telegram lichkalari va Instagramlar qoldiraman. Aloqaga chiqinglar, yomonsam kanalni kuzatib boringlar, doimiy yangiliklarni ko'rib borasizlar. Xudo xolasa doimiy yangiliklar Alshi brendida bo'ladi. Aka, sizga ham kattakon rahmat. Erim men ma'lumot berganingizga. Xudo xolasa keyingi videoda aytganimizdek, poyabzal, oyoq kiyimlar ishlab chiqarish obzorini ham qilamiz. Xudo xolasa kutasizlar degan umiddamiz.